Assalomu alaykum, azizlar kuzatuvchilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Boshlanguvlar xayrli, barakali bo'lsin. 2026-yil 17 mart kuni ro'zani sanoqli kunlari qoldi. Xudo xohlasa, zo'r zo'r ladellarni oldik, bemalol bayramda kelaverasizlar. Nasib etsa, обязательно osh palov damlab yeyaverasizlar, yukab turibmiz, xudo xohlasa, og'alar. Topildan ko'rsataman, xudo xohlasa. Odamlar bolalar yuklayapti. Tishiga qarangmi, tishiga qarang buni, doniga qarang. Doniga qarang buni mana. Просто uvol qilmang deb qolib ketdim-da. Doniga qarang buni, akalar, opalar, keljoylar. Bemalol murojaat qilaversa, telefon nomerlarimizni qo'yib o'tamiz. Baraka 11 chiqiladi. Bizga pachmik bo'lib qo'ying. E'tiboringizga katta rahmat. Mana otyapmiz.